So'nggi yillarda ikki davlat O'zbekiston va Misr o'rtasidagi ko'p tomonlama aloqalar jadal rivojlanmoqda. Bu jarayonda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev hamda Misr prezidenti Abdulfattoh as-Sisi tomonidan olib borilayotgan hamkorlik munosabatlari muhim ahamiyat kasb etmoqda. Mana shu uzviy aloqalarning davomi sifatida joriy yilning 19-20 yanvar kunlari O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlari boshchiligidagi ulamolar Misr prezidenti tashabbusi bilan o'tkazilgan xalqaro anjumanda ishtirok etdilar. Anjumanda Misr vaqf vaziri professor Usoma Azhari, Azhar Sharif vakili doktor Muhammad Abdurrahmon ad-Duayni, Misr muftiysi Nazir Muhammad Ayyod, taniqli ulamo Shavqiy Allom, Rossiya muftiysi Talat Tojiddin, Bahrayn Islom ishlari bo'yicha Oliy kengash raisi Shayx Abdurrahmon Roshid al-Xalifa, Iordaniya vaqf vaziri Muhammad al-Halayala kabi 50 ga yaqin mamlakatdan kelgan din arboblari, muftiylar, vazirlar va olimlar qatnashdilar. Xalqaro anjumanda sun'iy intellekt davrida ilm-fan, kasb-hunar va sohalar taraqqiyoti, zamonaviy fiqhiy masalalarga jamoaviy yechim berish masalalari muhokama qilindi. Anjumanda muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlari ilmiy ma'ruza qilib sun'iy intellektning iqtisodiyot, ta'lim, madaniyat, media va xizmat ko'rsatish sohalaridagi imkoniyatlari bilan birga uni tartibga solish va nazorat qilish muhim ekanini ta'kidladilar. Shuningdek, sun'iy intellekt diniy hayotimizga ham ijobiy, ham salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Bir tomondan u dars va ma'ruzalar uchun ta'sirchan video materiallar tayyorlashda, diniy ma'lumotlarni izlashda samarali vositaga aylandi. Boshqa tomondan, ayrim shaxslar fatvo va diniy masalalar bo'yicha javob olishda sun'iy intellektga tayanayotgani jiddiy tashvish uyg'otadi. Chunki shariat hukmlarini chiqarishda faqat sun'iy intellektning o'ziga suyanish mutlaqo mumkin emas. Fatvo berish faqihning bevosita ishtirokini talab etadi. Chunki fatvo so'rovchining holati, zamon, makon, urf-odatlar hamda ijtimoiy va iqtisodiy sharoitlarga qarab o'zgarishi mumkin. Bu omillarni sun'iy intellekt mustaqil ravishda to'liq anglab yeta olmaydi. Qolaversa, shariatda fatvo beruvchi shaxs mukallaf bo'lishi kerak. Bu shart sun'iy intellektda mavjud emas. Fiqhiy akademiyalar va ilmiy anjumanlarning faol a'zosi bo'lgan olimlar hamda tadqiqotchilarning yakdil fikriga ko'ra, sun'iy intellektdan ma'lumotlarni jamlash va tasniflashda foydalanish mumkin. Biroq bu masalada faqihlar nazoratisiz sun'iy intellektga suyanish mumkin emas. Chunki shariat hukmini chiqarishda faqihning bevosita ishtiroki albatta zarur. Ma'ruzada sun'iy intellektdan jamoat xavfsizligi, aqlli shahar, xavfsiz shahar va raqamli shahar kabi yo'nalishlarda samarali foydalanish zamonaviy taraqqiyot talabi ekani ham qayd etildi. Bu anjuman sun'iy intellekt rivojlangan davrda islomda mehnat va kasbga bo'lgan munosabati haqida bo'lib o'tdi. Eng bizni xursand qilgan jihatimiz shundan iboratki, bu anjumanda bugun islomda shariatdagi sun'iy intellektdan foydalanish to'g'risidagi O'zbekiston musulmonlar idorasining fatvo markazining fikri ham e'tiborga olindi. Va O'zbekiston musulmonlar idorasining fatvo markazi tomonidan tayyorlangan sun'iy intellektdagi shar'iy talablar mavzusidagi fatvoyimiz qabul qilinib, bugungi anjumanda chiqadigan o'sha kitobiga kiritilishligi kelishildi va bu albatta yurtimizdagi katta bir o'zgarishlar. Muhtaram prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan eng katta islohotlardan bittasi mana shu sharoitlarni bo'lishligi. O'zbekiston musulmonlar idorasi bugun xalqaro anjumanlarga, xalqaro aloqalar kuchayib boryapti. Albatta bu davlatimiz yaratgan imkoniyati. Qolaversa, bu mana shu O'zbekiston musulmonlar idorasidagi fatvo markazimizni boshqa dunyodagi fatvo markazlari bilan tenglasha oladigan darajaga chiqishligi bo'ldi. Anjuman ishtirokchilari muftiy hazratlarining xulosalarini yuqori baholadilar. Shuningdek, xalqaro anjuman doirasida Misr prezidenti Abdulfattoh as-Sisi xalqaro miqyosda hurmatga sazovor bo'lgan ulamo va din arboblarini qabul qildi. U islom dini tinchlik va bag'rikenglik dini ekanini, ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashda diniy tashkilotlar hamda zamonaviy texnologiyalar rolini oshirish zarurligini ta'kidladi.
Safar davomida muftiy Shayx Nuriddin Xoliqnazar hazratlari Misrda tahsil olayotgan o'zbekistonlik talaba-yoshlar bilan ham uchrashib, diniy ma'rifiy sohadagi islohotlar, O'zbekiston musulmonlari idorasi hamda Asqari Sharif vaqflar vazirligi va Dorul Ifto o'rtasidagi hamkorlik aloqalari haqida to'xtalib o'tdilar. Uchrashuvda ona vatanga sadoqat, milliy qadriyatlar va e'tiqod mustahkamligini saqlash, shuningdek, diniy soha xodimlarini qo'llab-quvvatlash masalalari alohida ta'kidlandi.